Alaykum. Yaxshimiz aka, tan jon sog'lig'imiz aka. Qurbonga baraka. Qalay bozorlar bo'lyaptimi, G'iyos aka? Bugun shu do'konga keldik, bir narx navolar akalar ham tanishtirasiz. Kimdir uy joy quraman deb yurgan bo'lishi mumkin, kim yaxshi maqtov qilib yurgan bo'lsa, shu akalarimiz arzon narxlarda qilib beradi degan umiddamiz aka. G'iyos aka, bu qanday nimamiz, to'sinimizmi bu? 5 metrli to'sin bu. 5 metr to'sin. 100 ming so'mdan. 100 ming so'mdan berilaveradi. Ko'k tera bu ham, a? Ko'k tera. Bularimiz-chi, G'iyos aka? 4,5 metrli. 4,5 metrli. 85 mingdan. 85 mingdan. Beriladigan. Beriladigan 80 mingdan. 85 80 mingdan berilaveradi. Bu 4 metrligi. 4 metrligimiz 50 mingdan. 50 ming so'mdan. Bularimiz nechi puldan, G'iyos aka? O'sha 54 metrli to'sinda 50 mingdan. 50 ming so'm berilyapti. Purili стропил 5 metrli. 5 metrli. 35 ming so'mdan. Sal yo'g'onrog'i. Nari kichikroqlari 20 ming so'mdan. 20 ming so'm bu. 35. 35 ming so'mdan. Vassalarimiz 8 ming so'mdan kvadrat. Bular квадратный vassa bular, a? Ha. 8 ming so'mdan. 8 ming so'mdan qilib berilaveradi. Bular xarilar shekilli, G'iyos aka. Xarilar, ha. 4 metrli, 5 metrli hammasidan bor, a? 5 metrlidan 12, 13 metrgacha bor. Uzuni. Uzuni. Mana ko'rib turgan akalar, tekislik holati. Bularning metraji bor, ya, G'iyos aka? Metrlari 50 ming so'mdan 80 ming so'mgacha. 80 minggacha. Ko'k tera bu ham, a? Ko'k teraga. Ha, bular kaltarog'ichi, a? Bular ustunlar. Ustunlar. Bular 25 ming, 25 ming, 30 ming. Yaxshi. G'iyos aka, narxlar juda ham yaxshi holatda ekan. Ko'p joy ko'ryapmiz. Bu akamizdan birinchi qo'l akalar, xudo xohlasa kelaverasizlar. Bu akam o'zi kesib kelib, o'zi sotadi. Bozorchalari bor. Bularimiz taraflar, xudo xohlasa. Обрезной taraflar. Обрезной. Bular narxi o'la 5 qanaqa? metrligi bular 55 mingdan. 55 mingdan 5 metrlik. Mana akalar, ko'rib turganingiz sifat zo'r. 4 ga 12, G'iyos aka. Ko'rgan. Aha, buchi, G'iyos Bu aka? ham shuni sherigi. Mana 4 metrliklar. Aha. Bularimiz oxiri berilgan narxi nechi puldan, G'iyos aka? 50 mingdan qilib berilaveradi. 50 ming so'mdan qilib beriladi. Qarang, G'iyos aka, bironta telefon qilib, "G'iyosjon, manga 100 ta kerak, masalan, Farg'ona falon joyga" desa, доставка qilib berish iloji bormi? Bo'ladi, bo'ladi. Iloji доставка xizmatlari.